Salom do'stlar, Manila bo'ylab sayohatimizni davom qilamiz. Oteldan chiqganda Eskishehrga qarab yo'l oldim. O'tgan seriyada ba'zilar Filippinda bo'lganlar va Manilada tanishgan odamlarim o'tgan safargi videoni ko'rishib, men borgan gettoga hech qaysi mahalliy odamlar bormasligi va sog'-omon qaytganim, hech narsa o'g'irlatmaganimga xursandman deyishdi. Rostdan ham bunga qarang. Hamma joy o'yinchoq bo'lsa ham, pistolet, revolver, avtomat, chaki, maki, pichoq, michoq uradigan yana allam balolar sotishyapti. Manimcha 1-2 so'm qo'ysangiz, rostanchig'ini ham topib berishadi. O'zi men yashagan kvartal shunaqaroq ekan. Shuning uchun o'tgan videoda ko'rganlaringizdek, hatto aptekada ham ikkitadan axrana. Короче, не безопасный joy ekan. Kechqurunga qarab bunga yana bir bor amin bo'ldim. Aytgancha tomoshabinlardan kimdir telefon so'ragandi. Marhamat. Poco, Samsung va hokazolar 1500 peso, 31 dollar. Yangi. Mana bu esa otel. Qanday otelligini tushungandirsizlar. Tushunmaganlarga kanaldagi Tungi Tokyo videosini ko'rishni tavsiya qilaman. Ko'chani o'zib bozor bo'lib yotibdi. Nima xohlasangiz topasiz. Mana haydovchilik guvohnomasi, diplom, sertifikat, attestat, nima xohlasangiz topasiz. Manimcha kosmonavtlik haqida guvohnomani ham qilib berishsa kerak. How much? 700. Короче, пофигу. Hamma joyda sotib o'tiribdi 750 dedi. Hozir 700 ga ham topdim. Driving license, hech qanaqa egzamin yo'q. Shuni pulni to'laysiz. O, politsiya faqat tekshirar ekan. Puli to'langanmi, yo'qmi? Shu bu yoqda ham uchratdim. Bardi, 5 yilgacha haydashingiz mumkin ekan. Namuncha chotta bu yoqda ne to? Yaxshi bo'ldi, sartaroshxona yo'liga uchradi. 70 peso. Mauglide sochlarim uzunlashib ketgan. Can you make it like this? Yeah. Wow. Before, after. Ne için yapmamız? 70 peso. Thank you. Bye. Yes. Sukat paglarat, Asiana Libertad Coastal Multipassport. Oh, dito po yung sakayan natin. Pasok po kayo sa ating terminal. Sukat. Tanpol, Paliparan. Oh, Baklaran, Asiana Libertad Coastal. Oh, dito po yung sakayan natin. Pasok po kayo sa ating terminal. Manilada dunyoda keng tarqalgan set restoranlardan tashqari bizlarningkidek o'zlarining bir necha xil fast food restoran kafelari ham bor. Shulardan biriga kirdim. Короче, mana shu hammasi 113 peso. 2 dollardan sal yuqori. Bola, guruch, xalim. I o'zlarining shirinligi ko'rinishi juda ham mazaliga o'xshaydi. Menga yoqimli ishlar, agar yomon bo'lsa, albatta videoda yozib qoldiraman. Ketdik. Короче, halo degani. Hozir men sizlarga ko'rsataman, mana. Ustiga sugishonga qo'yadim. Keyin tagi muz. Вот. Так, я мороженое десять ям булады, дима сям булады. Какие мазалы? А, вот мы его крем ларблем, желе ларблем. Я вам мас. Ле, мы бахай батлиги на мороженое. Катта, да, катта. Ле, бахай. Bugun yakshanbaligi esimdan chiqdi. O'sha uchun post ofis ham yopiq, lekin ko'rinishidan, savlatidan vaqti bahaybat. Mana shu pochta bir paytlar tamaki zavodi bo'lgan, keyinchalik esa pochtaga aylantirilgan. Shundoqqina oldida Ivasang Bonifatsi maydoni. Qizig'i shundaki, Manila bo'yicha 5 ta shunday maydon bor ekan va hokimiyat rasmiylardan ruxsat olmasdan bemalol namoyish o'tkazsa ham bo'ladi. Mana bu odam esa oxirgi namoyishdan esdalik sifatida shu yerda qoldirilgan.
Endigi navbat esa muzeylarga. Qaruvchi, video kameraga ruxsat, fotoga ruxsat, bepul, lekin bitta narsa. No video. Obbo, mana ko'rganlaringizdek, videoga olish mumkin emas ekan. Afsus. Lekin mana bu rasmlarga qarang. Qanday ajoyib. Umumiy hisobda 3 muzeyga, ya'ni san'at muzeyi, tarix muzeyi, antropologiya, tabiat va hokazo muzeyga kirdim. Hammasi tekin, lekin muzeydagi installyatsiya, namunalar, joylashuvi, kompyuter grafikasi bilan namunalarning tushuntirilishi, yorug'likning to'g'ri berilishi estetik jihatdan qaraganda ko'zni quvontiradi. Ideal darajada. Bizdachi, afsuski bizda bunday emas. Bizda haqiqiy Treshovi muzeyini ko'rmoqchi bo'lsangiz, maslahatim Shahrisabzdagi o'lkashunoslik muzeyiga boring. How much? 20 pesos. 20. Coconut, mango, vanilla, cheese, vanilla, mango. Cheese, vanilla, mango. Okay. 20 pesolik. Muzqaymoq. National History Museum bag'rida. Yaxtakkina. Muzlatilgan suv. Mangoni ham tam kimidi, kokosi ham, vanillani ham. Yanimcha uje shuncha o'chirad. Hech kim yo'q edi. Birdaniga shuncha o'chirdi ko'paydi. Ana endi esa Manilaning eng diqqatga sazovor joyiga, ya'ni Intramurosni ko'ramiz. Intramuros anchagina katta joy. Tarjima qilganda bizning Ichanqala degan nomga to'g'ri keladi. Ya'ni devor, qala ichida degan ma'noda. Bir paytlar, ya'ni 16-asrlarda ispanlar kelgan payti ispanlar tomonidan qurilgan. Aniqrog'i, ispan qo'mondoni Lopes de Legazpi tomonidan shu joy tanlanib, qurilish boshlangan. Nima uchun qurilgan desangiz, asosan mahalliy musulmonlar va Xitoy qaroqchilaridan himoyalanish uchun va ispanlarning janubiy sharqiy Osiyodagi harbiy bazasi sifatida qurilgan. Hello. Just a moment. Usually it's open. Bu shaharchada asosan ispanlar, keyinchalik esa metislar yashagan. Ko'plab ma'muriy harbiy binolari, yashash uylari, xullas to'la-to'kis shahar qurilgan. Aytgancha, janubiy sharqiy Osiyodagi katolik cherkovining yuragi ham shu yer bo'lgan. Hozirgacha ham juda ko'plab katolik cherkovlari va sabor saqlanib qolgan. Thank you.
Insta qizlarga yana bir lifehack. Agar shu kelsangiz, mana bu kafecha yo'lakchalar muzeyini oldida rasmga tushsangiz, siz aytasiz, somewhere in Malta yoki bir Ispaniya, Portugaliyada bemalol rasmlaringizni konverdan chiqganday upload qilishingiz mumkin, chunki Yevropadan hech qanaqa farqi yo'q. Eski shahar. И maslahatim, agarda siz Manilaga yo tranzit yo kelib qoldingiz, ish qilib bir kun ikki kun vaqtingiz bo'lsa, birinchi eski shahardan boshlang, menga o'xshab, birinchi muzeylardan boshlang. Vaqt qolganda keyinchalik muzeylarga borsangiz bo'ladi. Hozirgi paytlarda Intramurosda 5000 ga yaqin odam yashaydi. Bu ichanqala o'z paytida shu darajada chiroyli bo'lganki, hattoki Osiyodagi Parij deb nom qozongan. Lekin afsuski 19-asr oxirlarida AQSh va Ispaniya urushi davrida va eng katta talofat esa 2-chi jahon urushida ko'pgina joylari vayron bo'lib, xarobaga aylanib ketgan. Hozirgi davrgacha imkoni boricha restavratsiya qilingan. Lekin 2-chi jahon urush paytidagi bombardirovkada Intramurosdagi ispan avlodlari qirilib ketishgan yoki urush paytida boshqa davlatlarga qochib ketishgan. Короче, bizlarni odamlar umuman yutqazadi. Kimni kuchi yetadi, pajarni mashin chaqirishga. Вот. И нечто камерачи. Ай. Вот. Тур. 5, 6, 7. Я ведь это был ассистент. Сакста. Сакста камерачи. И плюс пожарный машин. Во, машины. Ну, а диде, духа не хватает, диде, дух ее следует, пожарный машин. Мам бы заедем, летающий тарелька в келярном, инди калли шляпты, лекин уже гуляну буллым. Поезд ет. Buyoqdayam to'y, lekin buyoqqa kirishga ruxsat berishdi. Музей аксига олиб ёпиқ, чунки фестиваль бўляпти. Yeah, I think so.
so because everywhere they're asking. What is this? Soy? Yeah, it's soya, sir. Soya. Soya. Steamed soya. Nice. This tapioca. Tapioca and then brown sugar. Brown sugar. Yeah. Ah, this brown sugar. No. Okay. Sugar, brown. This. Thank you. Again. Shakar qiyomi juda ham shirin ekan. Yomon emas, yaxshi. Shiringina, lekin issiq bo'lganda muzday deb. Kechki payt yana shahar markazlaridan biriga qaytdim. Mana bu Uncle Sheffy degan restoran juda qiziq ekan. Halal degan naklikani hamma joyiga yopishtirgan u ichkarisida vino, konyak hammasi sotiladi. Sal narroqda esa plus 18 klub va barlarni ko'rasiz. Hammasi yaponcha yoki koreyscha nomlangan. Menyulari ham shunaqa. Qarochi bu yerdagi koreys yoki yapon biznesmenlari ishdan keyin po polnoy programmi atarvatsa qilishadi. Mana bu restoranda 10 dollarga xohlagancha barbekyu yeyishingiz mumkin, lekin navbatda juda uzoq turish kerak ekan. Luneta Hotel, qadimiy otellardan biri. E, bunga qaranglar. Unlimited wine, unlimited margarita. Buy one get one a local beer. Abi, super. Go, let's go. Cuiapo, España. Cuiapo. Okay. How much? Nine. Okay. Mehmonxonaga qaytayotib, xuddi London o'zining taksilari bilan mashhur bo'lgandek, bu yerda esa Jippi degan marshrutkalar juda ham mashhur. Shuning uchun Jippiga chiqib, o'zimning Cuiapo rayonimga qaytdim. Mehmonxonamga qaytayotib, folbinlarni uchratdim. Kel, folochamiz deyishdi. Men esa, men qayerdan ekanligimni topsang, folochtiraman dedim. Bechora topolmadi. O'zbekiston degan joyini umrida eshitmagan ham. Mehmonxonamga qarab yo'limni davom qildim. Oldingi seriyada psixik travma olgan klubga duch keldim. Bugun Aya Fuentes chiqadimi deb so'radim. Ha, chiqadi. Albatta chiqadi deyishdi. Lekin ko'zlaridan yo'q, yolg'on. Menga ham ishonasanmi degan gaplarni o'qidim. Xullas yondagi barga pivo ichishga qaror qildim. Hamma mujiklar xirrak ovozlari bilan karaoke aytishyapti. Orqada 2-3 ta lady ulfatlari bilan o'tirgan ekan. Sen bruzingmi, turistmisan, nima uchun kechki payt bruzing yuribsan deyishdi. Men esa kecha ham yurgandim, muammo bo'lmadi desam, yaxshisi hotelinga qayt. Bu yer Manila. Krasavchik deb javob berdi. Opajonimga ming rahmat dedim-u, aqlligina bo'lib mehmonxonamga qaytdim.